Assalomu alaykum. Abu Saxiydan Bilol Muhammad va Oybek Rangberdiyev. Nima gapdi odam Muhammad Ali? Muhammad Ali. Bugun biz ikkovlarini ham ko'rib qoldim. Bular menga yaqin insonlar Rossiyadan. Boshqa har bir tomondan hurmat qilaman. Bu ijodlari ham, ijodlardan tashqari hayotda qilayotgan ishlarini ham Oybek Rangberdiyevni yaxshi taniyman va hurmat qilaman. Juda mehnatkash bola. Va Muhammad Ali'ni gapirmasa bo'laveradi. Bu bola ham ancha o'ziga yaxshi, ya'ni birinchi YouTube'dagi eng ko'p podpisatsiya yiqqan va hozirgi kunda ham peshqadamlardan, neofitsialniy bo'lgan kanallarda, ya'ni o'zimizda obichniy kanallarda eng ko'p podpisisi bor Muhammad Ali va hayot oddiy hayotlari ham yaxshi bilaman. U kishi ham o'zimizni birinchisiga juda mehnatkash va tez o'yladigan bolalardan bittasi. Rahmat. Azimaydi. Bu yerda bor narsani gapiryapman. Chunki men hamma bilan ham suhbatlashavermayman. Misol uchun ko'rgan bo'lsangiz, kimlarningdir gaplashavermayman. To'g'risi gap, O'zbekistonda o'rtog'im yo'q. Yaqin. Misol uchun ishdan keyin evda o'tirib gaplashadigan yoki bo'lmasa aylangan chiqadigan o'zbek zimlalaridan yo'q. Lekin sizlar bilan, misol siz bilan ham o'tirganman, bu kishi bilan, ya'ni Rustam bilan o'tirgan bo'lishi mumkin vaqtida, Rustam Baxmonov bilan. Lekin nima desa bo'ladi, vaqt yo'q-da. Lekin sizlarga vaqt hech ham ayamaganman. Rahmat aka, inshaallah. Shunaqa gaplar. Nima yangiliklar sizda? Ijodlarda Muhammad Ali. Ijodli kanallar ham ko'payib ketibdi. Yaqinda kanalni qaytarib oldik. Yaqinda qaytarib oldik. Bu yil zo'r ishlar bo'lmadi qanaqadir. Ko'rdi yana 3 oyga yopilib, 2 oyga yopilib, vaqtni shunaqa muammolar qoldi. YouTube o'zgarishlab ketdi. Endi asosan bir dona namoz boshqa kanallar bor, o'sha kanallar hisobidan yashab turibsiz. Bilmaydi, kambag'alga yashashlagan ovqat. Shunaqa asosan kanalga qaraysiz, sizda ham Abu Saxiy qirilmayib qoldish kerak. Ну, shunaqa, lekin juda xohlardim men ko'proq kanal Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusaxiy.ru saytida tanishishingiz mumkin. E'tibor berishcha, o'zimizni biznesdan, sohadan ko'ra, nimaga deganda men bitta narsani tushunib yetdim-da. Mana bu biznesdan ko'ra ko'proq pul keladigan narsa bu media biznesda. Juda xohlardim, lekin juda vaqt, o'zingiz yaxshi bilasiz-ku. Vaqt yetishmaydi. Lekin bugun bitta kamera oldim men. Kamera. 130 mingga o'sha professional kamera oldim. Xudo xolasi bundan buyog'iga. Oybekjon yordam berdilar qanaqa kamera olish, chunki men kamerani tushunmayman, texnikani tushunaman. Endi buni qanaqasini olishni bilmayman. Sizdan ham savet qildim, lekin siz Oybekjon. Mana telefonni so'ray. Nima gaplar o'zingizdan? Bizda tinchlik yoki ish? YouTube'da. Siz YouTube'ga ko'p vaqtingizni ajratasizmi yoki bo'lmasa o'zingiz ishingizgami? Okay, o'zim ishimni ko'p ajratamman. O'zingiz ishingiz sevasiz. Yo'q, sevaman emas-ku. Endi nima deydi? Yashash uchun kurash kerak-ku, ovqat yeyish uchun. Endi biz ishimiz shuda, shuni orqasidan o'ynaymiz. Juda ko'p vaqtim, bir haftada 5 kun bo'lsa 5 kun vaqtim faqat ishga ketadi. Ishga 2 kuningiz YouTube'ga ketadi. Ha, YouTube va shu bo'sh vaqtlarda video olamiz ko'chada. Ko'rganman, bir o'sha TV'dan ko'rganman. Avizani ko'rsatish, ko'chada ko'rsam tanib qolardim. YouTube ko'pchilik kanalni ko'rmayman-da, prosta qiziqqandan nima tema ketyapti, o'sha o'zim yo'nalishim bo'yicha yangilik yoki nima bo'lsa, qiziqqandan prosmotriga qarab qo'yaman. A tak, unda ko'rsam prosmotr yaxshi chiqib ketadi ba'zida bu bola. Juda ko'payib 200 mingga ham chiqqanlar bo'ladi, 500 mingga. 500 mingga. 500 ming degani bu pol million bir nima desa bo'ladi, bitta viloyatda. Qaysi bu ko'chada Rustam bilan olgan videoingizmi? Yo, o'zim lezing o'ynaganman. Qancha? 15 ming like. Ajin ezinki 15 ming kishiga yo'qdi deganda. Nech kishi esdan chiqib qolgan bizga? Tan olish kerak. Like bosish kerak. Men yana o'rgatamiz o'zimga. Like lekin yordam bermas ekan. Yo'q, videoni kachitsasi yordam berar ekan. Shunaqa. Lekin like bosgan odamga keyingi safar o'sha kanalni videosi pahoj bo'lib chiqadi. Qaytadan ko'rinadi. Yo, asosiysi mana sizda Oybek akada kanal shunaqaki
kirganda mundoq nima qiladi, yana qaytib kirib ko'radi. Bizda asosan masalan boshqa kanallar bor. Ular novostnoy bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, lekin kak chelovek bitta odam privlikat qilmaydi. Sizlar o'zingizni ekranga chiqasizlar, bu yaxshi tomon. Bizga dedingiz-ku. Ish izlab yuribsizmi? Unda sizga ajoyib yangiligimiz bor. Agar siz Sankt-Peterburg shahrida bo'lsangiz, Abu Sahih sizga bir nechta xizmatlarini taklif qiladi. Sankt-Peterburgda ishga rasmiy joylashtirish, ishga kirish uchun kerakli hujjatlarni rasmiylashtirish, sug'urta, ya'ni strahovka, migratsion kartasini ketidan Qozog'iston chegarasiga borib kelish xizmati. Bunda barcha avtomobillar yo'lovchi tashish litsenziyasiga ega. Yo'lda YPX xodimlari tomonidan hech qanday muammo bo'lmasligiga kafolat beramiz. To'liq ma'lumotlarga Abu Sahihning rasmiy saytidan yoki Play Marketdagi mobil ilovasi ega bo'lishingiz mumkin. Manzil va bog'lanish uchun telefon raqamlarini ekraningizda ko'rib turibsiz va yana video ostidan ham topishingiz mumkin. To'g'risiga hozir men Oybek aytdim, 5 kun haftada 5 kun o'zimni ishimga ajrataman dedi. Vaqtimni YouTube'ga 2 kun beraman dedi. Lekin men shuni xohlardimki, o'zimni ishimda ko'proq mediaga e'tibor berishi. Sababi men shunaqa narsani ko'ryapmanki, mediada shunaqa katta biznes ko'ryapman kelajakdagi. Buni men sizlarga tushuntirib bera olmayman o'zim tilida, chunki jaraq-jaraq pul ko'ryapmanda mediadan. To'g'risi gapda? Lekin vaqtim yo'q, mana ishimni tashlab olmayman ba'zida. Mediani pulga aylantirgan nimalar O'zbekistonda kam. Kimsa ham bilmaymiz. Men Rossiyada endi asosan oxirgi 5 yilda Rossiyada yurman. Rossiyada yo, Vilsko mayli, o'zini qanaqadir nimalari yo'q. Endi mana texnika bo'lgan, texnika bo'lgani uchun menda o'zini Blackstar burger, Blackstar beer, pulni sochyapti. Hozir pulni sochyapti. Har kun ertalabda unda bunda. Masalan, bemol, damol, bemol o'zini. Chunki u planni zo'r qilganda, kontrakt bor-ku. Masalan, artistlar keladi, kelganda san hech kim tanimaydi. Ha. Men seni olib chiqaman. Eshitishim bo'yicha 20% ular dollar olar ekan, qolgan aktyorlar. Bitta artist bor edi ruski. Ruski nima edi? Ota. Masterin? Yo, Nargisi. Bitta bola bor-ku, rus ismi nima? Qaysi? Igor Krik. Igor Krik. Ashini shartnomani buzmoqchi bo'lsang, ya'ni addenni o'zi ishlamoqchi bo'lsang, shtrafi bor uni. Adashmasam 500 million dollarmi shunaqa katta summada ketdi, katta shtraf. Ya'ni shtraf emas, anaqasi bo'ladi. Masalan, futbolistlar ham shartnomani buzish yoki kimdir sotib olmoqchi bo'lsa, mancha summani to'lab qo'y, marhamat. Xuddi shunaqa ekan. Bu hozir Burger King kecha siz bilan bordi, Burger King siz bilan ama, olmay ketdi siz bilan bordi. Blackstar Burger. Kirmadik. Nimagaki ochirdi. Nimasini sotyapti burgerini? Men ham xohlardim Abu Sahih burgerlari deb brend qilib turib, misol. Lekin juda Timothy o'zi shunaqa o'zida ham bor bunaqa fikrlash. Lekin menimcha uni oldidagi kadrlari juda kuchli. Sababi bir kishi bu narsaga uspet qila olmadi. Men o'zimdan qiyos, tovar zakaz qilish kerak, sotish kerak, programma qarash kerak. Lekin bizda kadrlar, prezidentimiz aytganda kadrlar yetishmaydi. Juda men yig'lavoraman ba'zida. Bitta ishchi olib endi o'rgatsangiz, bo'ldi shu muammo. Yo, ketaman dedi, yo u bitta akani jo'natib oldim aeroportdan. Ularga yangi odam keldi, uni ish o'rgatishimiz bor hali ham. Hali uni o'rgatganingizda o'zingiz ekib oladi, men ketaman. Keyin yana bitta kadr yo'qda. Hammada kadr, sizda ham kadr muammo. Bizda rus tilida ishlaydi, aka. Aslida rus tilida, aslida rus tilida ham baribir yaxshi unda. Bizga savdo sotdi. Sizlarga savdo sotdi. O'zbekistondan keyin Ruslan ishlatib o'tiribsiz bu odam. Konechno. Yo, biz qachongacha Ruslanamda? Mana kelib, O'zbekistondan kelib, Rossiyaga kelib ishlaymiz, Ruslan qo'lda ishlaymiz, har xil narsalar bo'ladi. Bizdan ham kelib, kerak bo'lsa, shunday Ruslan ishlashi kerak. Qanaqa ishlarda biznesmenlar bo'lish kerak. Yanada. Lekin menda bitta qonun bor, O'zbekistonda, Rossiyada hamma joylarda taqiqlangan qonun menda taqiqlanmagan. Misol uchun magazinga, birorta magazinga ishchi bo'lib borsang, o'zbekcha gaplashsang, sherigim bilan по-русски говорить, пожалуйста, deydi-da, сразу. А bu yerda ruscha gaplashsam, ishchilarim aytadi: "Ey, o'zbekcha gapirmaysanmi?" deyman. Chunki mana hamma klientim o'zi 90% klientim O'zbekiston fuqarolari. Shunaqa gap. O'zi qachondir vaqt kelish kerak edi, shunaqa rostdan. Yana bitta savol keladi. O'zgarish yo'q-da. Men bitta o'sish ko'rdim-da. Rostdan ham ko'rdim. O'zbek bolalar o'zi bu yerda biznes qilish boshlab oldi. Ko'p men buni 1 yil oldin Oybek bilan, nima bilan, Rustam Rahmon bilan o'tirganimizda suhbatlashib, shu haqida gapirganda, O'zbekistonlar nimaga biznes qilmaydi, uning nomini oladi.
gapirgan. U paytlar haqiqatda qiyin. Hozir ko'pchilik motivatsiya olish bilib oldi. Ya'ni O'zbekistonda ko'p nimalarni o'rganib, men juda ko'p ko'rdim. Daje bitta gap aytsam ishonmasdan, ayol kishi chitgan silasizlar 8 milliard rubl oborot qilgan. Ha, 8 milliard. Barno Tursunova, Barno Tursunova. Ha, er xotin. Rossiyada? Rossiyada. 8 milliard rubl. Ha? Nima bor-da? Ularni setovoy anaqasi bor, ular biznes plan ishlab chiqargan. U 10 ming dollar bilan kelganmi? Shunaqa intervyusi bor. Intervyusi bor. 8 milliard rubl oborot. Ikkita kompaniya, bitta emas, ikkita kompaniya xuddi milliardni oborotga chiqqan, ikki dona har xil kompaniya tiklaganda ular. Setovoy qilgan Moskvada, pashta har bir ko'chaga kirsan, ularni mastriskoy bor, ya'ni mashina tuzatadigan ustaxona. Mana ko'p franshiza sotganda, franshizasi Moskvada million ekan, Peterda 500 ming ekan. O'zimizni zemlak. Toshkentlik qiz ayol, Toshkentlik. Ayol emas, asosiy главный rolda uni eri Sherzod. Просто ikkovlari oilaviy biznes qilishganda, men o'qidim, eshitdim. Nima trening ham borgandim, Moskvada ko'rdim, bir 20 uchun o'stib kana qildilar, gapirdilar. Xo'p, endi rus tilida gapir, mana fikrim bo'yicha rus tilida gapirish bo'yicha o'sha Barno Tursunovani yaxshi kelishadi, masalan, nutq so'zlash bo'yicha-da. Lekin biznesda главный голова dedi, kalla dedi-ku, Sherzod Tursunov bo'lsa kerak, mana fikrimcha shaxsan. Konechno, endi shu oila nimasida? Men to'g'ri ko'p intervyusini ko'rdim. Yo'q, men 20 yil narsa ko'rganimda qanaqadir biznes motivatsiya ham bordi edi-yu, lekin zo'r chiqish kutgandim, lekin unaqa bo'lmadi. Men unaqa katta biznes qurish uchun undaqa bir kishi emas, ikki kishi bo'lishgani katta yordam berganda. Bir kishini o'zi sport qila olmaydi. Teng bo'la. Fikr bo'lgandan chiqadigan ikki kishi bo'lsa, har xil fikrlar bittada o'rtada nima qilib zo'r narsa bo'ladi. Konechno. Agar u eng yutug'i Sherzod akani yutug'i u misol tushunadi-da biznes partner как sherik так uyga kelsa, misol uchun men kech qolib kelsam uyda boshlanadi-da, keyin nimaga kech qoldingiz, qayerda siz e'tibor bermaysiz, falon pisan. Mana endi sizga savol berayman. Oboritingiz qancha? Xuddi shu narsani qaniydi hech kim ochmasa deb turadim. Yo'q, u narsa misol uchun u narsa yo'q, men raqam bilan u narsani lekin bir narsada bu narsani aytadigan davr emas hozir bizda. Yo endi yo savol no yo shuni oldin aytaman. Mana endi mana shu pog'ona ko'tarilganicha qancha vaqt ketdi? Mana shu yerga to'g'risi gap qancha vaqt ketdi? To'g'risi gap 3 yil ha misol uchun 3 yildan o'tdi, adashmasam 3 yil bo'ldi-da. 3 yil oldin Astoydir. Ovoz qildi. Peterda ochgan. Moskvada. Moskva Peter. Lekin qiyin, juda qiyin. Misol uchun savol berib tarix bekor eslatdim, yuragim sal g'alatib qoldi o'zi. Qiyin ochish. Uyga pul jo'natmaganmiz biz. Uyga telefon qilib, men sen uyga telefon qilib ayolimga, короче, shunaqa situatsiya, men pul chiqara olmayman. 1-2 oycha men ketmoqchiman dedim. Desam aytdiki, yo'q, o'zingizni o'nglab keling, men qancha bo'lsa kutaman, siz yaxshi nima qilaring, 6 oy bo'lmasa, 6 oy bo'ldi, xo'p. 6 oy telefonimni o'chirib qo'yganman. Даже звонить qilmaganman. Sababi oldin misol telefon sotardim ko'chada. U paytlarda hali Avito endi chiqayotgan payt, Avito kiyayotganman. Misol telefon sotib, ikkita telefonimni 4-tadan 6-ta qilishimga 1 oy bo'lib qoladi. Telefon, ha, davay puldan chiqar uyga. To'rtta telefonimni chiqarib yuboraman. Yana ikkita telefon bilan qolaman. Xuddi shunaqa bo'lavergan, o'zi shu. Shundan keyin to'xtab tur, buni ich bo'lmasa 10-ta, 20-ta qo'lish kerak. Assortiment ko'paytirish kerak degan narsa kelgan. Shunaqa gap, hayotda shunaqa bo'lib turadi-da endi. Ha, o'zingdan gapir, mana savol beraman. Bu telefon qo'y, 1 soatdan keyin bo'lan telefon qo'yaman. Sen qanaqa kelib qolgansan bu yerga? Qayerga? Rossiyaga. Rossiyaga 2012-yil sentabrda kelganman. 2012-yil sentabrda Rezan shahrida kelgan obusga. Obus Rezanda. Rezanda qanaqa shu ish bo'yicha? Nima Rezanga, okey. O'qigan. Shisha zavod bor. Shisha zavodga kelganman. Shisha ishlashga zavod bor. Shu oldingi gap bu. 2012-yil gapda bech kelgan. 6 yil. Qancha bo'ldi uyga bormaganinga? 3 yil bo'lyapti, yaqin 3 yil bo'lyapti. Молодец.
Hozir men bilishim bo'yicha sanda fura mana mendan o'zi savol berib qoldi. Fura-furada senga naqa keladi? Yuk keladi O'zbekistondan. Masalan, bitta fura, bitta fura tovari Sankt-Peterburgga qanchada tarqatib yuborasan? Endi u bitta manga bog'lamasda 2-3 ta menejer, 4 ta 5 ta menejer. Tushundim. Qanchada? 15 kunda bitta fura yo'q. Agar Adush harakatisi shu bit kelgan furani shuni tushirish. Qanday klient topasan? Har xil internet, Yandex, Google bor, Ecom bor. Masalan, bu narsa sukurib turganlarga ham nima bo'ladi-da? Masalan, sen optim tarqatasan, to'g'rimi? Kiyim-kechak optim tarqatasan. Optim tarqatish uchun sen har bir magazinga borib, sen mendan olasizmi desam, yo, qanaqadir yo'nalishing bor-ku? Mani yo'nalishim oddiy. Birinchi, men kontaktga guruh ochganman. Odnokassnikka guruh ochganman. Optim futbolki deb yo'li bo'yicha yozsangiz, optim futbolki. Desangiz, mana ikkinchi, uchinchi chiqib keladi-da. Keyin Yandex'dan har bitta mana pechatniklar bor, shulkografiyalar bor, nanishing qiladiganlar bor, optim katta-katta zavoddan anonsini qiladi. O'shalarni snabjeniyasiga yozaman pochtasiga. Taklif jo'nataman. Prima o'shanga chiqaman. Taklif jo'natganimdan keyin kommersiya prilojeniya jo'nataman, pricelist jo'nataman, Pantone jo'nataman, keyin telefon qilaman. O'sha snabjeniyasiga. O'sha qanday narsalarim bor deyman, boraman abrezis ko'rsataman, hech nima yo'qotmaysan deyman. Borama ko'rsataman, yoqsa deyman, tashab kelaman. Narxni baholasam. Chotki narx bo'ladi baribir. Endi o'g'i narxi har xil, bir xillarga plotnost, nima deydi? Qalinligi unchalik e'tibor bermaydi, qaysisiga e'tibor bermaydigan futbolka oladiganlar bor-da, ularga to'lka kalitsiya muhim, qaysisi muhim emas. Ular o'zlarida bitta olganda 20 ming, 10 ming olishadi, bitta olishadi, shtuktum olishadi. Ha, 10 ming, 10 ming futbol olishadi. Tostovka bor bizda, ko'ylaklar bor, kepkalar bor. Ayolamki jetskisi bor, har xili bor. 18 ta svet bor-da, aka. 18 ta svet. 7 ta razmer ryad bor. 44 dan 56 gacha. Qachon boshlagansiz buni? Men mana bir do'stim bor, sinfdoshim bor, o'sha olib kirgan o'sha ishga. Bu ishga nima qildi? Moskvada ishlab yurdim, chaqirdi. Keyin guruchchilik qilishni ishlar dedi. Mana amakim bo'yida shunaqa ochgan o'zini debdi. Zimlaganimda chustdim. Okamiz taniyman, ular oldin ko'rganman, yoshligimda ko'rganman. Endi bilmaganman, biznesmen bo'lib ketganimni. Keyin kelib, shunda ishlab yurdim. Oltam, bitta maskada ishladim, keyin bir keldim. Men o'zim yurishni boshladim. Qashi gapingni bo'ldim. Alloh taoloning ham do'sti bor, rizq qilib berar ekan-da. Kimdir qanaqadir oshnasi orqali ko'p narsaga erishish mumkin. Bu hammaning ichida, xuddi mana ishimda ham shu. Menda ham shu tanish bilan ish qilib turam, misol uchun, bir kishi bilan nima qila, akam, nomni Siyoda Xudo senga shu narsani rizq qilib beradi. O'zingizni to'xtatasiz, ko'p savol beryapsiz. Savol bermadim hali. Ha, savol beryapti hali. Siz berdingiz. Yomon berdi. Yo, asosiysi. Aborot yaxshi ketyaptimi? Yo, aborot mayli. Omad keladiku, qanaqadir o'sha nimadir ushladimi? Ippi, masalan, shuna ushlamasini katta bitta narsa deb qaraydigan bo'lsak, yaxshi hayotga, hozirgi hayot bilan keyingi nimani katta deb qaraydigan bo'lsak, shu bir material deb qarasa, o'sha material ipini ushlab oldingizmi, tortsangiz sekin kengayib boradi. Boshqa hech chalg'imasdan o'shani tortishingiz kerak-da. Hayot shunday boshlanadi. Ba'zi nimalarda to'xtab qolmasi kerak-da. Yo'q, masalan, sizda ham o'zingiz boshlagansiz o'sha telefondan bitta, ikkita, to'rtta qilib sekin-sekin obrot pul jo'natmasdan o'shani pulni biznesga tiqqasiz hammasini. Ma'nosi o'sha pul balki uyga jo'natganingizda uyda yo'qolib ketib, mana sizda obrotingizga yetishmay qoladi. Daje biznes ko'pchilik qiladi. Men tanishlarim ham boshlar ham qildi, masalan, student bo'lib kelganman bu yerga. U bolalar ham student bo'lib keldi. Ancha bir 10 ming dollarlik oboratli narsa qilishni boshladi, ishlab qildi. Bilmadim, qanchadan bir rivojlanma bir joyda to'xtab turibdi o'sha bolalar. Nimaga? Foyda keladi, keladi. Pulni sarflab qo'yadi, hali oboratga tiqmasdan berib oladi. Menga mana shu uringni yetadi deb to'xtab qolganda bitta joyda. Xuddi shu narsa menda ham ko'p bo'ladi-da. Endi ishimni boshlab bit, magazin joylab, endi 20-30 ta telefon boshlab tursam, telefon keladi. Sen uydalizin yali bitmagan seni. Puldan chiqar edi, ushlab turma, puldan chiqar. Uyini 8-ga g'ishini olaylik, uni olaylik. Men kimni qarasam, menga o'zi to'g'risi gap yetmaydi-da pul. Bitmas olganim qorni og'riydi-da. Biznesda shunaqa narsa bor, tadbirkorlikda, ayniqsa savdo sotuqda. Yoshligimdan, masalan, birinchi sinfligimdan, birinchi sinf bo'lmaganimdan bozorda yurgan bo'lsam-mi?
Shunda ham bilardim, dadam bilan bir nima qiladigan bo'lsa, sezon payti biror narsa olsa uyga, mol yo mashinani almashtirsak, savdoda kamchilik bilinardi, savdoga bilinardi. Shundan qattiq bilinardi. Shunga aytdim, men telefon qildim. Xudo xohlasa inshaalloh 3 oy ishlayman, 3 oy bir urinimga kelganimdan keyin 3 oy ishlabdir, o'sha 3 oylik ishlagan pulimga uyimni bitkazib tashlayman deb o'zimga o'zim niyat qilganman. Misol uchun-da, uchib kerak emas, 3 oyda qilib tashlayman deyman. Yo bo'lsa, odam o'ziga nima qolish kerak ekan-da? Standart ko'rdimi, puli yetdimi? Ha, bilan zo'r telefon ekan, iPhone X ekan. 150 ming pulim bor, 90 ming iPhone X. Yo'q. Bo'lmasa mashina ko'rib qoldilar, bir 500 million, 600 million mashina, o'zi 1 million obroti bor. Shat 600 mingga mashina olib men olish. Odam niyat qilish kerak. Qachon 30 kun ichida, примерно 30 kun ichida ishlagan pulim mana shu mashinaga yetsa, bitta o'ziga yoqtirgan olaman. 3 oy ishlagan pulimga ham uy quraman. Qachon shu darajaga yetdi, keyin o'sha ish qilish kerak. Deb o'ylayman. To'g'ri. Ko'pchilikdagi xato masalan qayda hamma joyda gapiriladi, to'y qilish oddiy masalan. Siz o'ylangansiz, o'ylamadingiz kelga? Yo'q, ikkita bo'yda. Ehtiyot bo'lish kerak. U hazil prosta. Lekin xayol uylanmasdan oldin o'z bo'ladi. O'sha paytda o'zi fundament qilib olish kerak. Uylangandan keyin menimcha fundament bo'lmasa qiyinlik bo'y odamga. Chunki tashvish ko'payadi-da, uylandi, ertaga bola bo'ladi, uy qilishim kerak, u qilishim kerak, bu qilishim kerak. Lekin ko'pchilik uylangandan keyin muvaffaqiyatga erishadi. Uni uylanishidan oldin o'zi plani bo'lgan, fundamenti bo'lgan. Rostdan fundament qilib olib, keyin maqsad. Mana misol, men bilgan insonlar bor, misol xolamdan o'g'illari, tog'imdan o'g'illari, misol uchun. Ular 31 ga, 30 ga kirib uylanishganda, misol uchun xolamdan o'g'illari Obid aka. Shu 31 kirib o'ylanganlar, inis tug'ganlar, inisdan bo'shaganda bizda bozorim, bozorda magazin bo'lgan, bizga yordam berganlar. Shu bo'ldi, institutni bitirdi, uylanmadi-da, misol uchun. Uylanish kerak, bitta o'g'il misol uchun. O'zining ishini nima qildi? Nimaki fundamenti boshladi-da. Nestlega ish qilib, Nestleda direktor bo'ldi, tushunasiz? Nestleda direktor. Edaki Pepsi ga o'tdi direktor bo'lib, ki Dubayga jo'natdi, Amerikaga, hozir misol uchun Saudiya Arabistonida qanaqadir ishda juda katta ishda ishlaydi. Primerno. Lekin uylangan hozir 2 ta 3 ta bolasi bor. Bizda bitta yo'ldan yursangiz, misol uchun yugurib ketyapsiz, maraga yetib borish kerak-da. 2 km joy, yarim km yurib, yo charchab, to'xtab qolib, yo yiqilib tushsa, u biznesda ham xuddi shunaqa-da. Misol ko'p ko'rganman, o'qiganman biznesmenlarning hayotini. Oddiy misol, kim Elon Musk'mi? Necha marta bankrot bo'lgan shu inson. Bankrot bo'lganda ham bor, sen bilan menga o'xshab 5000 dollar yo 1000 dollar yo 500 ming yo 2 millionga emas, so'mga. Ha, voy, milliard dollarga bankrot bo'lganda ularda yurani qarang. Bemo olib chiqib ketganda, nimadan qo'rqmasdan. Donald Trampda ham shunaqa 10 milliard dollarmi? Qarzga kirib qolgan, minusda 10 milliard dollar. Bizkilar bizmaq, ba'zi o'qib qolaman YouTube'da yo bilmadi, maqolalardan o'zi men nimalarga kirib turaman. Ko'p o'qishga harakat qilaman kitob. Qolaman, nima bo'ldi? Ha, o'zini o'sib qo'yibdi. Nimaga? 2000 dollar puliga kimgadir bergan ekan, Koreya boraman deb yo bitta ish qilaman deb shu kidat qilibdi, borib o'zini osib qo'yibdi. Yo yuragi ushab o'lib qolibdi. Men aytaman, "A, dadamga rahmat deyman" deyman. Nimaga? Ko'pgina qo'nchirib olganman yoshligimda. Qo'rqmayman, misol uchun. Necha pul? Xuddi o'zimda bo'ldi. O'tgan yilmi, bundan 1 yil 2 yil oldin Moskvada magazin ochmoqchi bo'ldim. Ibotda, "Davay, men ketdim, 300 ming pul bilan ketdim, joy oldim. 250 ming, 2 oylik to'lanadi, 125 mingdan arenda 2 oylik to'ladim, remont qildim, o'qildim, bu qildim 22 dekabr kuni ochdim. 27 dekabr kuni bekitdim. Nimaga? A, sababi bu yerda kadr yo'q, o'zi sezon, bu yerdagi ishchi men ketaman deb qoldi. U iloji yo'q, ketaman men, qiziqi yo'q deyapti. 27 kuni, 28 kuni o'zing ishlaysan magazinda deyapti. Men magazin arendaga olib qo'yganman. Ishlayapman. Moskvaga Abu Saxiy oshdimi? O'zimman, hech kim yo'q. Bu yerga qoldirgan kadrimda endi bitta ishonchli odamim. Endi u deb turibdi. U qaradim, nu hisob kitob qilsam 250 ming arenda unut. Bilasan-a, u Moskvaga berdi, undaqa-bunaqa demadim-da, keyin bu yer fundamentni zo'r qilib, keyin Moskvaga borib xotirjam
Bu yerda magazin ochdi. 2 barobar kuchliga bu yerdan, Peterdan. Shunaqa desa ham bo'lsa kerak. Chunki 2 barobar kuchli. Shunaqa, shunaqa. Odam puli ham bor, uncha nima qilmaydi. Poytaxtda baribir. Odam 20 million bilan 7 million farqi bo'ldi-da. Peterda 7 millionga yaqin odam yashaydi. A Moskvada 20 millionga yaqin. Chunki stolitsa u o'zbeklar ham ko'p tanish. Bizni o'zbeklar nima qilish kerak bu yerda? Nima deb o'ylaysan sen Muhammad? Nimaga e'tibor berish kerak ko'proq? Bu yerga mana ishlagani kelyapti. Men o'zim studentlikdan boshlaganimga bu yerga kelishi menimcha ishlagani kelmasligi kerak odam. Primer masalan, prosta O'zbekistonda yuribdimi, qancha bir 600 mingta odam o'qishga topshiradi O'zbekistonda, 60 mingta qabul qiladi. O'sha qolganlarga shunaqa sharoit qilish kerak. Qanaqadir masalan, shartnoma bo'lsa bo'ldi, davlatga mayli aralashmaymiz bo'lsa yaxshi, bo'lmasa o'zi kelsin. Qanaqadir o'zini bolasini student qilib jo'natsa ham, kelib turib, tilni o'rganadi birinchi o'rinda, hali qiynalib yurmaydi, tilni o'rganadi, bir nimalar qilib, bag'iga dash o'ziga qo'yib berish kerak, o'ydan pul jo'natmasdan. Bu yerda uyiga jo'natmasdanmi yo uydan jo'natmasdan? Yo, student qilib jo'natdimi? Studentlar odatda uydan pul oladi. Masalan, Toshkentda turib olmam, uydan Xorazmdan turib chaqirtiradi pullar. O'ziga qo'yib berish kerak. O'qishiga zarar qilmaydimi u biznes? O'qish kerak yo, mana o'qishni tashlab qo'ydim. O'qish tashlab qo'ydim mana. O'qish kerak yo, to'g'ri. O'qish qayerda o'qirding? Qayerda o'qirding? Ukrainada 4-chi kursligimda ikkita variant bo'ldi oldimda. Qarasam, biznesni kuchaytirish kerakmi yo o'qishni diplomi kerakmi dedim. Bunda qaradim. Endi sal slabiyroq edi, o'qishga ham e'tibor bermadim, bir yil polностью umuman bormadim. Boshqa pul bilan hal qilarman deb o'ylagandim o'sha payt diplomni. Diplom hal bo'lardi pul bilan, 1.5 ming dollar so'radi, men arzimaydi deb o'yladim diplomni. Даже shu o'zingni kelajagingni ko'rib, o'zim sen o'qishingdan o'zing yo'lni adashgan, o'zing yo'lni topdingda bu senga diplomi, endi diplomi oldinga 20 yo 15 yil 10 yil oldinga gapdi, diplomi bor, ishli bo'lardi O'zbekistonda. Oz diplom bilan yuribdi. Qizil diplom bo'lsa ham kimsiz dedi. Millionday hazilni ko'rdingmi? Ha. Ko'ringda o'qib diplom bilan kelish kerak dedi-yu. Yo, diplom bir tomondan mutaxassislik uchun kerak, kadr. Masalan, nima desa bo'ladi? Bitta yo'nalishda, misol, bitta yo'nalish o'sha o'zi sevgan ishi bo'lsa, o'sha odamga mana ko'rsatmasa, misol uchun mana narsa, misol uchun-da, mana mavzu mashini qilasan desa, ashini sevsa, u seni million-millionni ko'zi ko'rmaydi. Bir. Ikkinchidan, diplom oliy ma'lumotlik kerak deb o'ylayman, lekin bizdagi diplom olganlar bor, men kecha shu narsani bilib oldim. Rossiya kelgan, ishlagani keldi, misol uchun ishlayapti, pizza zavodlarda, fabrikalarda ishlaydi, misol kiyim sexida ishlaydi, kimdir qanaqadir magazin yurg'izishda, yo texnika zavodlarda ishlaydi. Ana shu kadrda tayyor kadr bo'lyapti-da bu yerda bo'lamiz. Qurilishlarda ishlayapti-da, bo'ldi. Kadr dom qurmagan, dom qurish bilan bizda oddiy bir etajli, ikki etajli uyda aris qurmayapti, dom quryapti shu narsani, o'zlashtiryapti. Mashina zavodlarida, sut zavodlarida, fabrikalarda qo'y, dazi chorvachilik Rossiyada bizdan ko'ra rivojlangan-da. Shunaqa joylarda ishlab, o'shani mukammal kadr bo'lyapti-da, dazi diplomi bor bo'ladi. A buni foydasi katta. Taktikani nimasi boshqacha-da. Teoriya o'rganadigan amaliy. Amaliy kuchli bo'ladi. Ha, yaqinda men kommentariyada bir kishi bilan tortishib qoldim xuddi shu sohada. Aytyapti, Xudoga shukr, bizni ota-onamiz o'qishlarga kirgizib qo'yishgan, oliy ma'lumotliman, men Rossiyaga borib nima qilaman? Rossiyaga borganlar unaqa-bunaqa deydi, to'xtang dedim. Sizdan ko'ra dedim, siz qaysi sohada bo'lishingizdan qat'iy nazar, mana shu yerga kelib o'sha sohada ishlagan bolani tajribasi sizdan kuchli dedim. Bor bizda ham kuchli kadrlar, qo'l bilan sanoqlay. Masalan, ishga student bolalarni chaqirdimda, student bolalar qanaqadir teoriya, o'zini fikri bor. Bu fikri, talgina fikriga tupursa arziydi. To'g'risida. Bundan ko'ra mayda praktika qilib yurgan, ishlab yurgan bolalarim zo'rda. Masalan, ishda ishlar bor, bolalar bor ishlaydigan. U student bola o'zini nimasini sarflab biladi. Fantaziya, praktika nolda, praktika umuman qo'ldan ish kelmaydi desa ham bo'ladi. To'g'risi haligina fikrga lekin oliy ma'lumotli. Ha, oliy ma'lumotli bo'ladigan bizcha. Endi mayli dedim, bo'pti dedim. Biz to'g'ri kelmas ekan ishga. Mayli qo'yvordim buni, qaytardik orqasiga, o'rniga boshqa mana normalni bo'lsa ham, haligi sal qo'ldan ish keladigan mana nimada.
iş bilen, ne var, teori bilen ameliyat farkı cüde geldi de. Gepin doğru, bir gün bitti Ruski parın geldi, normal ne böyle. Apşat sakıldı, manga mütehassis kere gitti. Şimdi bu boşladı da uzun, manga kere haline aslında gepiriş boşluğu, şimdi ma... Şey zor oldum da, şimdi yok, bilemeyim ben, onunla gaplaştım, zor. O şey doğru, ben oyladım Ruski ile, bilmedim bizden kora kompüterde, bunlardan o gap yoldum ne olup geldim o düşün olup gelip kompüterim şunu korsam vay mag vay ay mag de geçerler kırıp oturup vay muhteşem ha bunu bilen Pentagon'u biz peşeyim ha bu hopti gap yok hop ne mekleş kerasan ya ha keçe gaplaştı bana bana iş kılışım biz kerasan ya bu miydi no da gap yaptı da bunu okulamız bunu okulamız yaptı no öylesem onlar sana ama 5 yıl oldu kıyamma okşamak ha ya tepme yo bu bana geçe borasan bu miydi yapma yani burada fikir bor musam davay dedi, YouTube'da dedi, anaqa beramiz dedi. Reklama beramiz, AdWords orqali dedi. Bilasanmi, ha, menga AdWords orqali beradigan bo'lsam, menga imin o'zbek kategoriyani top ber, men beraman. Reklamaga qancha bo'lsa beraman. Mani kanalga boylab berasan. Yo'q, bunda unaqa keragi yo'q, bu ketadi, bu obshi hamma dedi. Yo, menga uni keragi yo'q. Chunki u qilib bo'lgan, men qila olmagan narsammi? U yo'q. Aytdim, yo, befoyda ko'p tratis qilib qo'yaman, to'g'ri kelmasa ekan. Bu desa bu ina aytdim o birotda ish qilganmisan sen? Bir şey yerga chiqguncha. Men shuncha kitob o'qiganman deydi. Ha, shuncha kitob dedim. Men yozgan kitoblarni o'qigan ekansan dedim. Kechirasan, sen bilan chiqisha olmaymiz. До свидания. Shuncha kuchli yurishini ko'rsang, вообще, da gapirlari virgul nuqta tochkada, lekin amalda ishtimi yo'q. A u diplom bor-u, bilmadim. Juda kuchli diplom uni nimasi? Programmist i imini anaqaga o'qigan bo'ladi-yu. Kengaytirilganmi nima deydi? Maxsus. Uni spetsialist maxsus bergan nima bitirganda kompyuter u yoqdan kirib, bu yoqdan biznes anaqa joylarga bo'rib kelgan, faqat yo'l o'shanda o'tgan. 5 bahoga o'qigan ekan-ku, vaqti fikrlashni o'ylaganda o'qigan. Yodlagan xolos. O'qiyvergan, yodlagan. Shunaqa gaplar. Sen endi shu savet qilasan biznes kelib o'ziga qo'yib berish kerak, nimadir qilib fikrlasin-da, kallar hali bitta joydan pul kelishi aniq bo'lsa, uydan pul jo'natishi aniq bo'lsa, o'sha pulga qarab plan qiladi-da. Agar pul yo'q, keladigan joy yo'q bo'lsa, fikr o'zini aqoradi, baqoradi, qaydandir pul keladigan qilib qo'yadi. Hali pulni kelishi kammi, yoqmadimi, masalan, ko'paytirish o'ylaydi, nimadir qiladi-da. Fikrlashdan to'xtab qolmaydi asosan. Oybe, nima deb o'ylaysiz? Qorli yaxshi narsa-da, aka. Tadbirkor. Aytadi, tarifi hech qachon ko'chada qolmaydi deydi. Mana bitta. Endi shuncha odamni hali masalan ekonomikani kuchaytirish shuna O'zbekistonda qancha bunday chetga chiqib vaqti bo'laman, Turkiyaga borib ham keldim, Turkiya taqshatdi. Bunday qarang, O'zbekiston bilan masalan ular ham qanaqadir Turkiya xalqidan o'zbeklar qarindoshmiz, endi Turkiya nimalarda. Bitta millatimiz biz o'zi. Prosta bu Lelin kelib turib, sen Qirg'izsan, sen Tojiksan. Sen unaqasan, bunaqasan, misol Azerbaycansan, deb o'sha Yevropa ulanib bo'lgan bo'lsa, Rossiya bizni bo'lganda, o'zi asli bitta millatimiz, buni daji turklar ham aytadi, bobo vatan deydi. Bitta millat era bo'ladi, misol era deydi, misol o'zbek, qirg'iz, tojik ular mahallada kak. Lekin bizni bo'lib, lekin silni hozir ham mana kecha ko'rdim, Turkiyada anaqa bo'ldi-ku, o'sha turkiy millatlar anaqasi bo'ldi. Ko'rib O'zbekiston prezidentining gapini eshitib, nimani eshitib, o'ta nima? Erdo'g'onni eshitib, eng qizig'i prezidentimizning gapirgan gapi yo'qdi. Menga Xivani shu gap bo'ldi. Nima deydi? Turkiy xalqlar nimasi poytaxtiga aylantiraylik degan narsa, u bitta qadamda bu. Tarixda ancha rol o'ynaganda Xiva, Xorazm xonligi, undan oldin Xorazm nimasi bo'lganmi? Podshohligi bo'lganmi? Tarix yaxshi. Politikaga o'tib ketyapmiz, politika qilsak ham yaxshi chiqadi. Yo, to'g'ri, mana misol uchun men o'ylayman, agar uzoqqa bormaymiz. Uzoqqa bormaymiz. Misol Turkiyaga chiqmaylik. O'shalar zo'r yashayapti-da, o'zbeklar ham nimadir o'zgartirish kerakki, masalan, oddiy ish bilan erishib bo'lmaydi bu narsaga. O'sha yaratib berish kerak emas, oldin odamdan o'zida xohish bo'lish kerak yaxshiroq yashashga. Odamdan o'zi hammasi odam o'zini qo'lida-da. Masalan, kelib o'zingizni necha marta ko'rgansiz? Nechta odam bir kunda 100 ta, 200 ta odamni ko'rasiz. Haliga qo'lidan biror narsa kelmaydi-yu, o'zini oilasini ta'minlab qo'ya olmaydi-yu,
davlatda nimadir qilsa, davlat nimadir qilib bersin deydi. Men davlat meni bo'lmagani uchun men shuni yashayapman deydi. Kimdirlarni ayblaydi-da, o'zini qo'lida-ku, hech kim uni bog'lab qo'yib nima qilmagan-ku. O'zini oilasini boqa olmagan odam mana bunday qilib katta nimada fikrlaydi-da, kimdir aybdor qiladi. Mana mana shu aybdor deydi. Mana qala. To'g'ri. Prosta odamdan o'zida yaxshi yashashga xohish bo'lsa, nimadir qilish kerak odam o'zi. Qayishni. O'zbekda sal uyg'onish odamda uyg'onish ham kerak-da. Mashinada xuddi ustrayot qiladi. Demak, mashu hozirgi hayoti ularga komfortnada, ular mashina holat ularga yoqadi. Yashasa. Agar yoqmaganda sal o'zgartirib yaxshiroq yashardi. Xuddi shu narsa kommentariyada ko'rib qoldim mana iPhone suvga tushdi degan video nimalarda yozyapti-da. iPhone 8 45 mingga oldi desa, ahmoq, 45 mingga ham telefon olasanmi? 90 mingga ham telefon olasanmi? 20 mingga undan ko'ra uyinga jo'natmaysanmi? Dedi. Yo, to'g'ri. Shuning uchun aytayapti-da. Uyinga jo'natmaysanmi? Undan-undan dedi. Uni olma dedi. Nima qilasan dedi. Lekin men aytaman-da, voy, bu texnika bo'lsa, texnika qachongacha biz hali fikrlashdi, misol dunyo o'z insonlar uchun xizmat qilish kerak-da. Insonlar dunyo uchun emas. Undan ko'ra niyat qilmaydimi? Yaxshi kiyim kiyaman, eng oxirgi modadagi yaxshi mashinani, eng oxirgi mashina Ferrari'ni minaman. Texnikani eng oxirgi modellari meni xizmatimda bo'ladi deb niyat qilish o'zi boshlash kerak. U unutishimiz kerak biz o'ylashish hali eskidagi chegara qo'yish. Bitta narsa aytsangiz, yo'q, men pulim bo'lsa olmayman. Puling bo'lmaydi ham-da. Bo'lmaydi ham. Shuni niyat qilyapti o'zi. Ramka вообще bo'lmaydi. Ramkani olib tashlash kerak. O'sha rostdan ham o'ziga chegara qo'yib oladi-da. O'zini. Mana oldi shunaqa, yaqingacha shunaqa, yaqin orada. Mana biznes modelda shu aytganda, Pyotr Osipov aytganda, yangi boshlagan paytida 200 ming ishlamoqchi bo'lgan ekan. 200 mingmi? O'sha nimadir olish uchun 200 ming ishlamoqchi bo'lgan ekan. Bundoq qarasa pul nol, pul keladigan joy ham nol. Menda 200 ming pul yo'q degan. Ну, кин, уна бита мошна бўлиб қолган, мошна олди. 2 миллион, 200 минг ишладим нима? 2 миллион ишладим нима? Баъзи бир иккитаси ҳам йўқ-ку манда деб ўйлаганди. 3 ҳафтада 2 милliondan кўп ишлаб қўйган, ҳолиги мошнани олган экан. 200 ўша қанақадир орзусига 200 минг ишлатмоқчи бўлганда, у ҳам йўқ, 2 миллион ҳам йўқ деганда. Йўқ бўлса, баъзи бир иккитасини ҳам ишлашим керак деган. Просто йўқ нарсами, чегарани до планкани тепалаб қўйган, бу мақсад бўлади. 3 ҳафта дегани 2 миллион 3 ҳафтада ишлаш ҳозир вообще ko'rib turing, mana shu videoni ko'rganlarni hammasida ham bunaqa nima hozirgi holatda ham to'g'ri kelmaydi. Bu necha yil oldingi gap bu? Bola 0 dan chiqqanda. Ikkita bola chiqqandan biznes modelidagi bolalar. Ularni ko'p ko'raman. Yo'sha mana bolalarni. Zo'r fikrlar chiqadi ularning. Ularda bizda sraz tanqidga o'tib ketadi. Aql yetmaydigan odamga gapirsangiz, u odam sraz boshlaydi tanqid qilib o'tirib oladi. Bundoq qilma, bundoq qilma. Aql o'rgatyapsanmi? Suda-suda, bu yerda hech kim aql o'rgatmayapti. Bus gapiryapti. Yo'q, sen aql o'rgatyapsan, hamma uni biladi, falon piston. U davrlarni unutish kerak-da, oldinga dakansa yurish kerak. Hozir mana imkoniyat zo'r YouTube'da misol, hamma erkin gapini gapiradi, xohlagan narsasini qiladi. Biz ham ilgari YouTube'dan qidirib yurardi, biror narsa bormi-ki? Ilgari to'g'risi gap. Ha, o'zbek tilida ham ilgari men internetdan ko'p narsa olardim, foyda narsa. Hozir sal odamlar misol internet shunaqa narsa deb bilaman, ma'rifat, jaholat bor. Ikkisi turibdi. Qaysinisini olish sizdan? Misol uchun yomon narsalarni ko'rarsiz, porno, morno, yo'q bo'lmasa mana aytdan biznes, o'zingizga ideya olarsiz, yo'q birorta ishni, taj bunaqa yo'q-da. Bunaqa imkoniyat zo'r-da hozirga. Lekin biznikilar darrov internet ko'rdi, kino, hali serial ketdi-da. Haliga odamni gapi bordi. Masalan, pensiya olish uchun 40 yil ishlaydi-yu, o'zini biznesini qurish uchun 3 yil, 3 yil sabr qila olmaydi. To'ppa to'g'ri. Siz aytgandingiz shekilli, kimdir gapida. Men eslab qo'ygan ekanman mana shuni. Haqiqatda 40 45 yil pensiya olish uchun ishlaydi. Hozir pensiya qancha? 3 yil biznesini yurg'izish uchun 3 yil tekinga ishlash. Masalan, xop tekinga ishlasam, 3 yilda lekin pul kelishi boshlasa normalni pul. Bitta biznesmen ish nimasi kip bo'ldi-da. Короче, 1 million dollar kredit olgan, ya'ni o'zini puli bo'lsa oladi, bilasizmi? 1 million dollarga xotir odam kredit oladi-da, misol Yevropalarda. 1 million dollar kredit olganda ish boshlagan. Ketyaptim. Ishini boshlagan, 3 oydan keyin kredit anaqa kreditda tekshiradiganlar qarasa, shutida 3000 dollar puli qolibdi.
$3000 yut deb ana qilib qo'rqib ketdi darra bilasan bank xodimlari kelib ushlab ey san debdi turuningni hamma yoq tintu ha tinchlikmi nima bo'lyapti san $1,000,000 pul olding to'g'rimi ha shutingda $3000 turibdi man necha yilga olganman pulni bir yilga nima kelib tekshiryapsan man yo'q shutingda yo'q man javob beraman manda biznes plan shunaqa qildim arran tushuntirib hech tushunmasdim shular ham og'ir tushuntirib javob man javob mana uyimni qo'yganmanku unimni qo'yganman bunimi ha bo'ldi tamom договор chiqarib ketma yo'q mana qog'ozimni beribman xohlasan все uch to'rt oydan keyin bu qarasa shuyerda $4,000,000 представляет qila olmabdi bla $4,000,000 shutida boribdi ye salomon biz o'zimizcha salom demagan san man bitta narsani tushunmayapman debdi nimani tushunmayapsan desa san cho olding kelganimizda shutingda $3,000 pulim bor edi a ho'p xo'sh $4,000,000 bo'lib ketgan $1,997,000 qayerga joylading desa mana o'zi $3,000 yetardi mana g'oyamga man kashf qilgan narsamga $3,000 yetardi a ho'p yetsa nimaga unaqa kredit olasan $970,000-$997,000 misol uchun desa aytgan man reklamaga sarqilib tashladim nima pulimni $997,000 reklamaga berib tashlagan hamma yoqqa qarasa baner maner u bu palon piston bir yilga bormasdan o'zi $4,000,000 shutida puli bor reklamalar orasidan yordam beradi hozirgi holatda masalan ko'chada metro oldimda tarqatib listochka tarqatadiku bu narsa o'zi payti tugadida bu narsani o'zi o'sishi davrida man bitta nimada ko'rib qoldim bu rostmi yolg'onmi staralarni qo'yib chiqdida rossiya deyapti rinokka umri 7 yil qoldi deb yozib qo'yibdi ko'chadagi rinokka yaponiya deyapti qara 3 yil amerika 2 yil rinok o'zi все deyapti hamma mana o'tib ketyapti internetga man endi u narsani принимать qilishim mumkinmi ayan kelganim esimda kelsam o'rtoqlarim yordam berib ishga kirishda olin olgandagi cho'ntasi bundoq man uvolin desam yo'l bo'lsin oshna qayga ishlamayman bo'ldi ketasan bu yerga yo'q ishlamayman nima qilasan ishlamayman oshna iltimos bo'ldi gap yo'q nima xizmat просто bozorni ko'rsatib qo'ymanga bozor qayda bu yerda bir ikki marta boruvdimi adresi yo'q san bozorni nima qilasan mana shunaqa ishlamoqchiman narsa yo'llab desa и o'zi sani 25,000 oyliging chiqdi a 18,000 kompyuterini olding a 3,000 kvartplata ha u bu sanda o'zi 5,000-6,000 puling qolyapti yo'l bo'lsin bu sanga o'zbekiston chorsu bozori emas yo'q deb shunaqa aytgandida manga yo manga ko'rsatib qo'ya bozorni yetadi shu deb metrolarda ham haligi yurilganda bitta chexolni olib haligi ventilyator bitta liniyasiga tushib olinardida boshidagi liniyaga oxirigacha almashib almashib borgunimcha lekin ikkita narsa sotib qo'yardimda kamiga ikkita narsa sotib bitta liniya oxiriga borguncha ikkita tovar sotardim u ikkita tovarimdan man 200 so'm foyda qilardim 200 rubl bitta borishim necha marta bo'lib kelardim militsiyalar ishlab olardi deb qo'liga 200-300 berib yuborsam ular ham xursand yurardim tortinmaslik kerak qo'rqmaslik kerak ekan demak cho'zilib ketdi kecham ketdi hammani ishi bor lekin mana shunaqa suhbat qilib tursangiz zo'r bo'ladi deb o'ylayman to'g'ri sizlar vaqtingizni ajratib kelganingizga gap yo'q o'tirdik sizga oybekjon muhammad ali tanishganimda xursandman budishi alisher usmonov adihay muhammad ali agar sizlarga ozgina bo'lsa yoqqan bo'lsa kommentariyada qoldirsani yana kimlardir qanaqadir biznesmen bolalar bor birinchi ishkalar bor akaxonlarimiz bor bir o'tirib mana shunaqa suhbat qilamiz ana suhbat cho'zilib ketadi shunaqa gaplar sizlarga endi bu biznesmen bo'laman deganlar uchun suhbat asosan yo'q man bitta narsani bilaman bu biznesmen degan narsa yo'q bu yerda biznesmen deganda hamma tadbirkor tushunib oladi ishchilar bor oddiy ishda ishlaydi o'zini mutaxassis misol kompyuterda o'shalar $1,000,000 topyapti oddiy bir joyda ishlaydi shartnoma bilan lekin har bir kishi o'zini ishini mustahkam как o'zinikidakka qilsa любой sohada to'g'ri olib ketadi mana misol uchun man taniydigan aytganim xolamlarni o'g'illari ham ikkitasi ham tog'amlarni o'g'illari ham ular ham biznesmen emas bozorda bundoq bundoq qilib yuradigan emas o'zini ishini sevardida даже bizda ishlaganda misol dadam ketib qolsa bozor ertaroq bekitaylik bitta aka desam
u naborot bo'lib ketardida, mas'uliyatni his qilib yo'q derdi. Dadam 6 gacha ishlab bekitsa, u 7 gacha turardi. Men aytardim, "Voy, bular dadam yo'q. Ketdi u bekitdi, ertaroq ketamiz, obit aka" desam. "He, kushangada ko'proq savdo qilish kerak. Ertaga nima deydi?" dadam kelib turib. "Unaqa bunaqa yo'q" deb turib, 7 gacha ushlab turardi-da savdo qilardi. Ana o'shalarni o'zim ham bo'g'ib ko'rdim-da, uveren, misol ular ishchi o'zini Nestle'da ishlagan kadr, adil kadr yo bo'lmasa qanaqadir sohada, kompyuter sohasida ishlagan yirtib yubordi o'zini ishini. Hozirgi kunda adashmasam $8,000 oylik. Dollarda $8,000 oylik oladi. Premyerni men bilganim, misol uchun. Bu o'zi ular biznesmen emas, o'zini ishini sevgan. Misol endi mani ish o'zini kim misol dvor kimdir ishlayapti qarab tur. Kimdir strokada ishlayapti-da. O'zini sohasini mukammal qiziqish izlanish qilib o'sha ishni ishlasa, misol uchun oddiy beton quyish bo'yicha u ishi qilishi mumkin. Asosiysi to'xtab qolmasligi kerak. Misol men Kosplini bilaman Namanganda, misol uchun sen eshitgansan, sen ham eshitgansan. Dambo, Amir degan nimalar bor. Ashlan dadam aytadi-da, biz bundan o'tib ketardik. Kelin aka deb cho'tka qilardi o'sha yerda o'tirib, Kosplida deydi. Hamma Kosplini qiladi deydi, lekin ular boshqacha kremlarda dedi. Qanaqadir nima izlanardi o'sha Kosplida izlanganda, hozir mana O'zbekistonda nimalarni bergan, qanaqa oldiga kirib olmaydi ularni ham misol uchun. Rossiyaga ham sotadi. Rossiyaga, Turkiyaga sotyapti. Turkiyaga sotyapti ular. Dambog, Amir degan firmalar. A ular nima? Ular biznesmenmidi? Ular oddiy Kosplida o'zini ishini zo'r qilib berdi. Fikrlash hal qiladi-da. U izlanish kerak. Har bir sohada izlanish kerak. Daje u dvorniy bo'lsa ham, o'sha sohani izlansa, misol uchun. Mana Dubayda men ko'rdim, dvorni yo'q ekan. Qanaqa desam, mana misol uchun, uni ham bitta dvorni o'ylab topganda, har bir nima bor, tretvala, mino ketgan ekanda, mana tretvala betonchalar turadi bizda. Ularda beton emas, mino panjara bor, pastga tushib ketadi. U yoqdan bitta pudaydi, chang-pang suv bilan pudaydi-da, chang-pang bilan bu kirib ketadi, всё toza. U qancha joy, uni ham bitta g'oya o'sha sertifikat qilgan o'shanga. O'sha dvorni nima kimdir kim bergan, ekonomika bo'yicha dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turadi adashmasam. Amerikadan uchi Dubayda. Bitta kir top olmaysiz. Bo'lmasa qanaqa issiq joy. Bizda issiq bo'lsa xidla qanaib ketadi. Ayniqsa bozorga kirib olmaydi o'zimiz O'zbekistonda. Bozorga kirsam men nafas ololmayman. Endi nima shu yerdan senoriyniki kirsam bunda qilib o'tib ketaman. Oyog'im chipchib bo'lib qoladi. Ya'ni yo'llarni tashlab yuborgan misol uchun. Ana ekonom. Bu yerda faqat savdo sotuq biznesmen, hamma savdo sotuq qilsin degan narsa emas. O'tgan safar videomda noto'g'ri tushunib oldim. Hamma biznesmen bo'lsa, kim araba to'xtadi, kim u qora ishda ishlaydi dedi. Misol uchun men Rossiya qilmayapti-yu dvornilik. Rossiyada boshqa ishlarni qilmayapti, o'zini ishchilari mutaxassis bo'lgan, chet eldan o'zi keladi. Bizga ham ishlagini keladi boshqa yerlardan. O'sha ishimizni qiladi, chorni ishimizni. Ham o'shani orasidan sal qiziqishi bor, sal kallasilaganini tortib olishimiz kerak, olishimiz kerak. Bu nimaga? Tortib o'sha sal yo'nalish bo'lsa, motivatsiya berilsa, o'shalar ham deydi qiziqadi. Endi farqini o'sha masalan 18 yoshli bolami, 25 yoshlimi farqini ko'rsin. Masalan, keyingi 20 yil keyingi hayotini tasavvur qilib ko'rsin. Qaysidir ishda yurib, doimiy ishlamoqchimi yo nimadir biznes qilib, sal kuchayib, o'zi